بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بugün biraz odatdan tashqari mavzuda, siyosiy mavzularda, dunyo siyosati mavzusida shaxsiy qarashlarimiz, ba'zi tahlillarimiz to'g'risida o'rtoqlashmoqchiman. Zotan siyosiy maydonda bo'layotgan hodisalardan musulmon inson xabardor bo'lib turishligi va musulmon inson o'zining millatdoshlari, undan tashqari insoniyat uchun foydali bo'ladigan natijalarga hodisadan xabardor bo'lsa yaqinroq bo'ladi. Siyosat lug'at ma'nosida boshqaruvni ifoda qiladi. Siyosatu shar'iyya bo'lsa siyosiy boshqaruv bo'ladi. Siyosatu duval bo'lsa davlatlarning boshqaruv tizimlari deyiladi. Bu zohir ko'rinishda shu. Siyosatni jargon lug'atlari ham bor. Ya'ni siyosat to'g'risida aytiladigan ta'riflarda siyosatga tegishli juda ko'p ta'riflar bor. Aksar insonlar siyosatni, bugungi kundagi maydondagi siyosatni manfaatlar ustiga qurilgan yolg'on deyishadi. Ya'ni yolg'onlar oqibatida manfaatlar ko'zlangan siyosat. Bugun dunyo maydoni xuddi bir kichik mahallaga o'xshaydi. Hech bir davlat, hech bir mamlakat o'z-o'zidan xohlagan ishini, xohlagan doirada, xohlagan uslubda qila olishlik iqtidoriga ega emas. O'zini gegemon deb tanitgan davlatlar mustasno, ular xohlaganini qilyotibdi, lekin ular o'zlarining mamlakatlarida, o'zlarining yurtlarida inson huquqlari, erkinliklar, so'z erkinligi, fikr erkinligi degan gaplarni imkon qadar dayroq qilib ko'rsatishsa-da, butun dunyoda erkin fikrlilik, xur fikrlilik degan tushunchalarni o'zlaridagi kabi bo'lishlarini xohlamaydigan gegemon davlatlar bor. Yaqinda shu 2018-yil hozir milodiy yil bilan 2-oktyabr kuni Jamol Qashiqchi degan bir saudiyalik, asli saudiyalik bo'lgan jurnalist Saudiyada Al Arab News Channel degan katta bir axborot markazida bosh muharrir bo'lib ishlab turgan odam Saudiyadan qochgan edi. Bir qancha yil bo'ldi bunga. Saudiyadan qochib Amerikaga kelgan edi. Amerikada fuqaroligini olgan edi. Amerikada o'sha Washington Post gazetasida maqolalar berib, siyosiy qarashlar, siyosiy tushunchalar gapiradigan, imkon qadar Saudiya hukumatini, Saudiya qirolligini reforma qilish kerak deydigan odam edi, musulmon inson edi, Jamol Qashiqchi nomi bilan mashhur odam edi. Bu insonni shu Washington Postda oxirgi yillarda yozgan maqolalari Saudiyaga muxolif ko'rinishidan ko'ra Saudiyaga nasihat ma'nosida ko'p gaplarni gapirardi. Masalan, bir ba'zi maqolalarda aytgan ekanki, Yaman bilan bo'layotgan urushlar bizlarni dunyo musulmonlarining lideri
sifatidagi obro'yimizga putur yetkazadi degan shu yo'nalishda maqolalarni bergan. Jamal Qoshiqchi Amerikaning fuqarosi, hozirgi kunda Amerikaning fuqarosi bo'lgan. Va Amerikada uylanish, nikoh masalasida uni Turkiyaga yo'naltirishgan. Washingtonda ariza topshirganda, buni arizasini Turkiyada qabul qilishadi. Siz Turkiyada Turkiyadagi Saudiya elchixonasiga murojaat qilasiz. O'sha joyda sizni bu masalalaringizni ko'rib chiqadi. Saudiyaga bora olmaydi. Saudiyada muammo bunik. Deb Amerikadan yo'naltirishdi buni. Keldi, 2 oktyabr kuni kirib ketish suratlari bor, kirgandan keyin yo'q. Turli xil versiyalar aytilyapti, 100% o'ldirilgan deyapti Turkiya matbuoti. Qo'lida Apple soati bor edi, telefon bilan kirmagan, telefonni tashqarida turgan ayolini qo'lida bo'lgan. Kirib ketgandan keyin telefonga soatdan messejlar borgan, baqir-chaqirlar, xullas xulli holatlar va o'lganligini shundan bilishgan. Oxirgi hozir oxirgi soniyalardagi xabardan meni xabarim yo'q. Ba'zi gazetalar Turkiyada yozyapti ekan, Sabah gazetasi xususan Jamal Qoshiqchini qotillari so'roq beryapti, ularni rasmlarini, ko'p narsasini e'lon qilishdi. Qiziqligi ertalab Turkiyada 2 oktyabr kuni ertalab randavu olgan, soat 8 laga taxminan. 8 ga kelsa peshindan keyin keling degan. Peshindan keyin borsa hech kim yo'q. Turk asllik bo'lgan ishchilarni hammasiga javob berib yuborilgan, buni olib kelishib xullas yo'q qilishdi degan ehtimol kuchli. Bu oddiy bir jurnalistni, Amerika fuqarosi bo'lgan jurnalistni Turkiyada Saudiyaning elchixonasida yo'q, yo'qolishligi, g'oyib bo'lib qolishligi. Katta büyük ehtimol bilan o'ldirilishligi. Dunyo siyosatida bugun butun dunyo gapiryapti buni. Dunyo siyosatida nimalar ro'y berayotganiga dalolat qiladi. Ya'ni Jamal Qoshiqchi musulmon shaxsiyat edi. Ba'zi fikrlarini Ikhvonul Musliminga nisbat berishardi. Fikriy ma'noda tavozili odam edi. Radikal fikrlari yo'q edi, yumshoq gapirardi, nasihatomuz gapirardi. Bir oddiy jurnalistdan ko'ra siyosiy lider figuranti sifatida ko'rilardi. Amerika uchun butun dunyoda musulmonlarga lider sifatida ko'rsatish lozim bo'lgan jamoat Saudiya oilasi, Saud oilasi. Chunki ma'lumki, mashhurki 100 yildan oshiqroq bu oila muqaddas o'lkalarda siyosiy taxt qurib o'tirishibdi, lekin musulmonlar uchun yetarli liderlik qila olishmayapti va aksari sunniy aqidada bo'lgan va salafiylik tushunchasiga zid muxolif bo'lgan tasavvuf ma'nosida bo'lsin, ruhiy tarbiya, tariqatlar ma'nosida, fiqh ma'nolarida bo'lsin, asosiy Saudiyaning salafiy aqidasiga qarshi bo'lgan jamoaga lider bo'la olmasligini butun dunyo yaxshi biladi. Amerika uchun Saudiya kerak. Amerikaga Turkiya butun dunyoning lideri musulmonlar ma'nosida musulmonlarni oldiga chiqib tushib boshqarishlik uchun Turkiya kerak emas. O'sha ma'noda bu siyosiy o'yinlar o'ynalyapti. E'tibor bergan bo'lsak, 4 yil, 5 yil, 10 yil atrofida musulmon o'lkalarida yangi bosqich yuzaga keldi. Yangi bosqich Arab bahori nomi bilan boshlandi. Buni musulmon o'lkalarida hurriyat qaytib kelishligi, erkin fikrlilik avj olishligi shiorlari bilan o'rtaga tashlashdi. Dastlab Libiyadan, Yamandan turli shunga o'yinlarni qilishdi. Iroq bu narsalarning ichiga kirib ketdi. Suriya
Navbatta Turkiya bor edi, undan tashqari Misr, bu ishlarni rejalashtirildi. Orada o'sha Arab bahori degan fikr o'rtaga tashlangan davrda e'tibor bersangiz, butun musulmon o'sha amaliyotlar, operatsiyalar amalga oshirilayotgan o'lkalarda xurfikrlilik ma'nosi bilan jamoalar davlatlarni qo'lga olib qo'yishdi. Masalan, Misrda Ikhwanul Muslimin butun boshli Misrni hukumatida demokratik usulda, demokratik ya'ni sandiqqa borib ovoz berishlik bilan Misrni iqtidordagi hukumatiga qozondi, erishdi. Nima bo'ldi? Bir yil o'tmasdan ag'darishdi uni. O'rniga Sisini olib kelishdi. Va aytishdiki, yo'q, bizga bunaqangi demokratiya kerak emas, deyishdi. Demokratiyani o'zlari tug'ib, o'zlari bo'g'ib o'ldirib qo'yishdi. Men hozir aqidaviy mavzular, e'tiqod tushunchalari, salafiylik, eski nomi bilan vahobiylik, yoki Ikhwanul Muslimin hizb jamoalari, Misrdagi nur jamoalarining aqidaviy ixtiloflariga kirib o'tirmayman. Mutlaq ma'noda musulmonlarning katta jamoasi birdan katta jamoasi ojiz bo'lsa-da, har doim yetakchi kuch bo'la olishlik faktoriga ega. Bu musulmonlarga doimiy ravishda muxolif qilib qo'lida ushlab turgan figurasi, xususan Amerikaning, Yevropa davlatlarining qo'lidagi eng katta figurasi Eron edi. Shi'alar edi. Shi'alik tushunchasi edi. Endi har doim bu shi'alik tushunchasi bilan musulmonlarni o'rtasiga ixtilof solishlikka aqli yetmaganligi uchun, ya'ni bunaqa ixtilofni doimiy olib borishlikka kuchi yetmasligini bilganligi uchun har doim musulmonlar orasida boshqa ixtiloflarni chiqarishga urinadi. O'sha ixtiloflardan biri Saudiya qirolligi. Hozirgi kundagi eng mashhur bo'lgan shahzoda bor Saudiyada. U shahzoda hozirgi Amerika prezidenti janob Donald Trampning kuyovi bilan oshqatiq. Turkchasiga aytganda qanqa. Shu jarayonlarda nimaga aynan Jamol Qashiqchini Turkiyada, xususan Istanbulda Saudiya elchixonasiga keltirib, o'sha yerda amaliyot yopishdi, ya'ni o'ldirishdi. Hozir o'ldirishdi deb aytaveraylik, buni men boshida aytib qo'ydim. O'lgan o'lmaganligi hali aniq isbotlanib, dalilini topgani yo'q, lekin turk matbuoti, turk siyosatchilari 100% o'ldirilganligini aytishyapti. Nima uchun? Jamol Qashiqchini xohlagan, dunyoning xohlagan burchagida o'ldira olardi Amerika. Saudiya ham o'ldira olardi buni. Nima uchun Saudiya hukumatini Jamol Qashiqchini Istanbulga kelib, bu elchixonasiga olib kirib, yo'q qilishlikka o'z-o'zidan kuchi yetadimi degan savolga hech bitta siyosatchi, siyosatni biroz kuzatgan odam ha deya olmaydi. Albatta bunda Amerikani qo'shma ittifoqi bor. Bu mavzuda Jamol Qashiqchi Washingtonda topshirgan edi oila mavzusini. Washingtonda ham Saudiyaning elchixonasi bilan Amerikada ham aloqa o'rnata olardi. Yo'q, Washingtondan buni Turkiyaga jo'natishdi. Yo'q deyishdi. Mana Turkiya dedi, bularni himoya qila olmaydi degan ko'zdoq deydi turklarda, ya'ni nam yo'q berishdi. Dunyo siyosiy maydonida haqni gapiryapman degan tushunchadagi jamoalar ikki turga bo'linadi. Bittasi haqni gapiryapman, erkin fikrlilik haqida gapiryapman degan vijdonli odamlar, haq uchun joniyu moliyu har narsasini fido qila oladigan insonlar. Bular Alloh subhanahu va taoloning Qur'oni Karim oyatida bashorat bergan jamoaning yer yuzidagi timsollari. Alloh taolo Qur'oni Karimda aytadi: "A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Wal takum minkum ummatun yad'una ilal khayri wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar. Wa tu'minuna billah. Fal takum minkum ummatun yad'una ilal khayri wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar."
sizlardan bir jamoat bo'lsin. Ul jamoat yaxshilikka da'vat qilsin, yomonlikdan qaytarsin. Bu jamoatga ahli ilmlar deb tafsir qilingan ulamolar jamoasi, haq yo'ldagi sobit peshvolar jamoasi deyilgan. Bu o'ziga yarasha buning bir qancha tafsir ma'nolari bor. Boshqa bir oyat bor. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf va tanhauna anil munkar va tu'minuna billah. Sizlar eng yaxshi ummat bo'ldinglar, odamlar uchun chiqarilgan ummat bo'ldinglar. Ukhrijat linnas odamlarga butun boshli bir jamoani islohoti uchun chiqqan ummat. Muhammad alayhissalotu vasallamning ummati. Ular nima qiladi? Amr ma'ruf, yaxshilikka chaqiradilar. Nahiy munkar, yomonlikka yomonlikdan qaytaradilar va Allohga iymon keltirgan holda bu ishni qiladilar. Endi ikkinchi bir toifa bor. Bu ikkinchi toifa haqni gapiryapman, haq tarafidaman deb musulmon ko'rinimda, musulmon shaklda, musulmon dini aqidasini o'rtaga qo'yib, mana men musulmonman degan islomiy tushunchadagi ko'rinishda islomdan foydalanib, din furushlik qilib, musulmonlarning ichida imkon qadar ko'proq ixtilof tarqatishlikka, adovat yoyishlikka, tuhmat fitnalarni tarqatishlikka urinadigan jamoat. Bularda vijdon bo'lmaydi. Vijdon bo'lishi mumkin, lekin ilm, ma'rifat bo'lmaydi. Basira ko'zi bo'lmaydi. Bo'layotgan hodisalarda o'zining shaxsiy tushunchalari uchun dindan foydalanadi. Bular aksarlari Yevropa mamlakatlaridan qochqin maqomini olishadi. Yana ularga ular qochqin maqomini olishligini ayb demaymiz. To'g'ri bir siyosiy ma'noda bosimga uchragan bo'lsa, joniga, moliga talofat yetadigan bo'lsa, ular qochib qayerdadir borib o'zining amniyatini, xavfdan omonda bo'lishligining tashvishini qilishligi yaxshi narsa. Lekin bu toifa men aytayotgan vijdonini pulga sotgan, din furushlik qilib faoliyat olib boradigan va haqni aytyapmiz degan da'vo bilan odamlarni oldida o'zlarini bozorga soladigan toifa o'zi Yevropadan islomning eng dushman jamoalarining qo'liga borib, tilamchilik qilib, gadoylik qilib joy oladida ustiga ustak musulmonlarga tashlanadi. Boshqa dushmani yo'q ularni. Musulmonlarni g'ajiydi, musulmonlarni haqorat qiladi, musulmonlarni obro'siga tajovuz qiladi. Gapini hech kim olmasa, hijob o'rab oladi ko'rinishda. Farosati bor odam, islomni biroz tushungan odam o'ragan hijobini ham islomga muvofiq emasligini biladi. Nima uchun o'rayapti? Din furushlik qilish uchun o'rayapti. Dindan foydalanish uchun ro'mol o'rab gapirsa, xuddiki islomni ichida turib islomga xizmat qilayotgandek ko'rinsin uchun qiladi. Bular vijdonsiz odamlar. Men siyosiy dunyo siyosati maydonida nima uchun bularni zikr qilyapman? Bular dunyo siyosati maydonida o'sha biz yuqorida zikr qilganimiz butun dunyoni musulmonlarini ixtilofga solish uchun o'ynatib o'tirgan, kuklalarni o'ynatib o'tirgan jamiyatlarni qo'lidagi o'yinchoqlar bular. Men o'zimizni siyosat to'g'risida ham biroz aytib ketaman shu o'rinda. Jamol Qoshiqchi o'shalardanmi deyaptilar Ahmad Mahmud? Yo'q, Jamol Qoshiqchi ulardan bo'lmasligi mumkin. Ulardan bo'lmaganligi uchun, vijdonli inson bo'lganligi uchun qurbon qilishdi. Agar vijdonsiz bo'lgan deydi, o'sha haqiqatni aytyapman deb botilga xizmat qilganda edi, u odamni qurbon qilishmas edi. Bunga bitta misol Turkiyada bitta ajan ushlandi, ya'ni josus
Brown mıydı adı? Üçlendi. O Türkiye'de bugün tuntarış, devlet tuntarışı da casuslik manası da FETÖ grubuyla alakadar, PKK bilen alakadar türlü gepler bilen üçleşti. O şu Türkiye'nin içinde turup hakkını gepiriş, muhalif kurumundaki adamlarını maliyeleştiriş bilen şugullen geledi. Onlar vicdansız adamlar. Şu adam Türkiye'de kol geçişken denkiyin Türkiye'nin siyasetine bütün başlı Amerika'nın en katta iktidardaki adamları Branson, Branson dediler, Branson. Ne bizge kaydı bir deyişti. Türkiye hükümeti kaydı vermemiz degendeyken maliyevi inkılap kılıştı. Bir dolar, üç lira yu kançaydı. Üç atrafı deydi. Üç iki, üç beş, üç altı atrafı deydi. Bir haftada yittiği çıkarıştı. Bir dolar yittiliğe çıkıp gitti. Türkiye'ye cüda katta katta iktisadi basım otkazıştı. Bu bitti kulağını vicdansız bulgen casusunu kaytıp alıştık için Amerika'nın kıyan kademi bu. Lekin beçare Cemal Kaşıkçı'nı Cemal Kaşıkçı Saudiye'nin ailevi tüzümü, sistemesi bütün Müslümanlar için örnek bola almasligini açıyetken insanıdır. Açken deyem ilmi asasda o da tavazi bilen, adab ahlak bilen, İslami körünüşte ve bunge münasip şekilde korsatiyetken idi. Bunu kurban kılıçtı. Vicdalli bugelliği için kurban kılıçtı. Bütün dünyada, bütün dünyada hohlegen adam, hohlegen işini kıla almaydigen davurdemiz. Gözümüzü açışımız gerek şu manada. Rumal meselesi, hicab meselesi, sakal meseleleri de bizdeyen kub, içtimai tarmaklarda kahramanlar hohlegen geplerini gepirişip, özlerce şunaka mavzularını kotarışıp, katta hizmet kılıyetkenlik davasını kılıçtı. Hususen Şvetsiyada yürgen şeytanlı urgaçıları var. Akesi kamelgenliğinden siyasi açko izleyetken. Şeytange den beredigen. Adamlar. Uzi rumal, hicab, ibadet, İslam düşüncelerige hali yakınlaşmagan adamlar. Lekin İslam hakkı da gepriyipti. Rumolga biz undoq qilishimiz kerak. Hijobga undoq qilishimiz kerak. Soqolga bundoq qilishimiz kerak deyapti. Vaholanki ularga bir tiyillik qizig'i yo'q. Hijobni ham, rumolni ham, soqolni ham. Ular hali yuqorida aytganim vijdonsiz Yevropadan boshpana olib musulmonlarni kavlaydigan musulmon jamiyatlarni iloji boricha qora otlik qilishlik uchun harakatda bo'layotgan odamlar. Ular qurbon qilinmaydi. Ular doimiy suratda yashatiladi. Ularni himoya qilinadi. Ularga boshpana berganligi uchun oylik beriladi. Dunyo siyosatida bir narsani qarorni qabul qilishdan oldin albatta butun dunyoning e'tibori o'sha davlatlarda bo'lishligini e'tiborga olish kerak bo'ladi. Biz musulmon shaxs o'laroq buni bilishimiz kerak. Biz özümüzün cemiyetimizde asta sekillik bilen islahatlar bularken bu islahatlarga sabataş urunuşlarga yol koymasligimiz gerek. Bunu avvalem etken edik, keçeyem etken edik, bugünem eytemiz, ertegeyem eytemiz. Bizim fikirlerimiz, düşüncelerimiz mutlak 100% hak bizge ergeşinler degen davadan uzakmız. Bu bizim tahlillerimiz. Biz şu asosda o'qigan, bilgan, maslahat olgan ulamolarimiz kengashidan olgan mag'z xulosalarimizni aytyapmiz. Alhamdulillahi robbil alamin fikrlarimizda millat uchun, ummat uchun foydali narsalar aks etyapti. Eshit jamoasi yangi chiqqan paytida o'sha bugungi kundagi ijtimoiy tarmoqda o'zlarini falancı men deyip takdim kılıyetken bir-birden like sanab
bir-birining kommentini sanab turib, men obro'li bo'ldim deb bir-biriga hasad qilayotgan toifalar o'sha paytlarda IShIDni tarafini olishib, rosa janjallashgan edi. IShID kim edi IShID? IShID hech kimga aloqasiz bo'lib dunyoga paydo bo'lib turib, butun dunyoga o'zini ko'rsatdimi? Yo'q. IShID qasd bilan musulmonlar ichida sunniy musulmonlarni bütün dünyaya kara atlik, yaman atlik, kılıçlik uçun, reklama uçun çıkarılgen cemaat idi. Ve bunda başka siyasetler var idi. IŞİD'ni çıkarıp koyuşup, cambazge kara cambazge deyip, kagellerden uğurluk kılıp, çöntekini kesiş var idi. Bitti misal, Türkiye'de en katta muammalardan biri, suni muammalardan. Uzun aslı muamma yok. Mesela Türkiye'ye borgeller, Türk milletleri bilen, Kürt milletleri bilen geplerse, aralarda muammo yo'q. Kurt Türk'ni, Türk Kurt'ni birodar qardosh deb ketaveradi. Lekin sunniy ravishda Kurt davlatini qurish kerak deb, Kurdiston jamiyatini qurish kerak deb ateist bir guruhni ajratib olishgan. Abdulloh O'jalon ularni boshlig'i sifatida sahnaga olib chiqilgan, apo deyiladi uni. Hozir qo'lga tushdi, o'ldirmasdan tiqib qo'yishgan. Ichkarida turib Kandiliga deydi. Kandil degan tog'da ularning joyi bor. O'sha joyga buyruq beradi. Butun boshli Turkiyaga muammo. Qanday qilib bu muammoni uyushtirishadi? Ularning asosiy ofislari Germaniyada, Angliyada, Amerikada. Bularga juda katta dastak bor. Hatto Amerikaning военный, ya'ni harbiy kuchlaridagi ko'p odamlar kurt o'sha ateist guruhlarining ichida jang qilishadi. Ularga texnik taktikalarni o'rgatishadi. Nechchi mingta konteynerda kurtlarga qurollar berishdi. Qurol, aslahalar berishdi. U qurollar ichida raketani uradigan, raketalarni uradigan snayperlari bor, ya'ni Spinger deyiladimi? Spingerlari bor. Raketani uradigan kurtlarga beryapti. Türk hukumatı aytibdi ki Amerika'ya, nimaga bularga Spinger beryapsan, raketani uradigan desa, IŞİD'ga qarshi deyapti. IŞİD'da raketa bormi? Türk hukumatı aytibdi, qaraqa IŞİD'da raketa yo'q-ku deyapti. Nimaga unga raketa beryapsan? Ha, bu raketa Turkiya uchun, Turkiyaga urdirish uchun, kurtlarga beryapti. Turkiya nima qildi? Shu IŞİD bahona qilyapsizlarmi, menga qo'yib berlaring dedi. IŞİD'ni bir oyga qolmasdan abjag'an chiqarib tashladi. Yo'q, IŞİD Amerikaning ko'magida katta koridor bilan bir joyga berkitildi. Hozir berkinib, o'tta-botta ko'rinib turibdi, lekin katta bir siyosatning figurasi sifatida turibdi. Bizni mamlakatlarda ham shu o'zlarini muxolif ko'rsatayotgan, Amerikada o'tirib olgan kaltafahm, maktabda yaxshi o'qimagan boshqa bu Shvetsiyada rumol haqida gapirayotgan beromol, rumol o'radim deb chiqib opti BBCda. Rumol o'sha rumolmi? Shunaqa o'radim rumol. Bular din furush deb shularni aytadi. Dindan foyda. Soqol qo'yib olgan Amerikadagisi. Soqol qo'yib olgan. Bittasi aytibdi. Falonchini bitta qo'ygan past postiga 1000 ta like bo'ldi. Falonchimga hasad qilyapti desa, uni maqtayapti. Keyin buni aytibdi, unda ham 1000 ta like bor desa, faloncha artistnikida 1 million ta like bor deyapti. Mana shunaqangi past tushunchadagi dunyo siyosiy maydonida ham o'zining kimligini bilmaydigan odamlar. Bular faqat musulmonlarga zarar berishlik uchun o'rtada ushlab turiladigan odamlar. Agar musulmonlarga foydasi tegadigan umumiy ijtimoiy ongda musulmonlarni birlashib jamoat bo'lib yaxshi bir saviyaga kelishligiga xizmat qiladigan odamlar bo'lsa, ularni ushlab o'tirmaydi. Ularni kimdir qurbon qildiradi, kimdir ularni o'ldirtirib yuboradi. Buni yuzlab, minglab o'rnaklari bor, misollari bor. Jamol Qoshiqchi shu qurbonlardan biri bo'ldi. Alloh rahmat qilsin, o'tgan o'lgan bo'lsa, siyosiy maydondagi siyosiy o'yinlarning qurboniga aylandi. Amerika fuqarosi edi. Amerika fuqarosini butun boshli Turkiyani ag'dar to'ntar qivorib bo'lsa ham oldi.
aytar oldu. Katta moliyaviy bosim o'tkazib bo'lsa ham oldi. Lekin Amerika fuqarosi bo'lgan, Saudiyadan qochib Amerikada boshpana olgan islom musulmon tushunchadagi o'ta jurnalistikadan ko'ra sal bir qancha chandon yuqori obro'dagi liderlik islohot ma'nosida quvvatli fikriga ega bo'lgan Jamal Qashqichini o'ldirishdi. O'zlari qurbon qilishdi. Amerika fuqarosi edi. Buni Amerikada yashayotganlar juda yaxshi biladi. Amerika fuqarosi degani bu butun dunyoda odamlar bu bilan faxrlanadi. Men Amerika fuqarosiman deydi. Amerikada tug'ilishni orzu qiladi. Saudiyada yashaganlar biladi, aksar o'sha elit guruh homilador xotinlarini tug'ishga yaqin Amerikaga olib borib, o'sha yerda tug'dirishadi. Amerikada tug'ilsa, Amerika fuqarosini beradi. Chift standartligini ko'ryapsizmi? Bransonni katta moliyaviy bosim bilan Turkiyadan oldi. Amerika fuqarosi bo'lgan Jamal Qashqichini Saudiya bilan birgalikda qurbon qilishdi. Saudiyaga qarshi siyosiy xatolarni, siyosiy xiyonatlarni ochayotgan edi bu odam. Siyosiy suhbatlarim orada qilib turaylik. Tanovvu bo'ladi, fikrlarimiz biroz shakllanadi, kelishadi inshaalloh. Bu ma'noda savollar bo'lsa, suhbatlashamiz. Bilganlar bu mavzuda yana ham chiroyliroq bir fikrlarni bilganlar bo'lsa o'rtoqlashsin inshaalloh. Bu mavzuda gaplashib fikr almashlikka har doim tayyormiz. Saudiya Amerikadan 100 milliard dollarlik qurol aslaha sotib olgan. 100 milliard dollarlik. Nima uchun oldi buni? 100 milliard dollarlik qurol Saudiyaga nima uchun kerak? Misrda Sisini iqtidorga olib kelishayotgan paytida bu Misr hukumatida harbiylar qo'zg'alon qilib mamlakatni olib qo'yishdi, tortib olishdi, bosib olishdi. Shunda asosiy moliyani kim berdi? Qani bilganlar aytsinchi, kim berdi shunda asosiy moliya? Sisiga asosiy moliyaviy dastakni kim berdi? Eng katta dastakni. Ha, bilganlar to'g'ri. Bilganlar to'g'ri aytdi. Bilmaganlarga yangilik bo'lsin, Saudiya berdi. Birlashgan Arab Amirliklari Dubai berdi. 13 milliard dollarmi? Shunga yaqin pul berishdi. O'sha Suriyada Sisi hukumatga kelgan paytda Suriyadagi Nur jamoati eski nomi bilan vahobiylik, hozirgi nomi bilan salafiylik jamoasi Sisiga Sisini qo'llab-quvvatladi. Biz sen bilamiz dedi. Misr siyosati har doim hozirgi kunda Amerikaning zapas varianti hisoblanadi. Zaxiradagi variant. Har qanday vaziyatda ro'paraga olib chiqishi mumkin. Saudiya hozirgi kunda qaynoq variantlardan Eron Turkiya bilan kelishib qoldi. Siyosiy ma'noda. Turkiya bilan ba'zi oldi berdilarda kelishib Amerikaga qarshi turli o'yinlarga qarshi o'yin tuzib turishibdi. Bunga o'xshagan holatlar biz qanday vaziyatni qanday pozitsiyani, mavqifni tutishligimizga sabab bo'ladi. Biz har bir musulmon shaxs o'zini haqiqatni aytyapman deb jar solayotgan, Yevropadan qochqinlik maqomini olgan bu shaytonning urg'achilari, Amerikaga borib olgan o'sha geylarga soliq to'lab musulmonlarni qoralayotganlarga uchmaslik kerak. Endi bizda ham bor. Masalan deylik, vodiylik bir erkin degan bola bor. Abu Janjal deb nom qo'yib olgan, hozir Ildar nimadir deb nom qo'yib olgan, 20 taga yaqin profili bor uni.
hammasidan yozib ko'pchilik yozayotgandek ko'rsatadi. O'zi Qo'qonning bolalari bilishadi, umuman obro'siz oilaning farzandi. Mahalla uning otasining kimligini yaxshi biladi, o'zining kimligini yaxshi bilishadi. Tuzuk, obro'lik, insoflik do'sti yo'q. Hasad qoniga singiganligi uchun hasad narsalarini yozib aralashib yuradi. Bular pechka odamlar. Bularda siyosiy qandaydir foydalansa bo'ladigan hech narsa yo'q. Ya'ni vijdon ham yo'q bularda, unaqangi holat emas. Lekin o'sha Yevropada, xususan Amerikada boshpana olib, "Men siyosiy qochqinman" deb borib olib, o'sha siyosiy qochqin to'ldirishi kerak bo'lgan anketalarni to'ldirib, ularga va'da berib xizmat qilayotganlar ko'zlarini yaxshi ochish kerak, haqiqat parvar odamlar emas. Akasini qamalganligidan siyosiy ochko yig'ish uchun harakat qilayotgan odamda vijdon bo'lmaydi. "Men ro'mol o'raganman" deb ro'mol o'rashni bilmasdan faqat ro'molni, hijobni risovka uchun odamlarni ko'zida ko'rsatib postlar qilayotgan o'sha Shvetsiyadagi shaytonning urg'ochisi ham u haqiqat parvar ayol emas. Ko'zingizni yaxshi ochib, biz buni bilishimiz kerak. Kim bular? Musulmonlarga nisbatan manfaati bormi, yo'qmi? Buni bilishimiz kerak. Chunki biz islom ummatimiz, musulmon ummatimiz. Islomga, musulmonlarga manfaat yetishligini muqaddam ko'rishimiz kerak bo'lgan ummatimiz. Shaxsiy manfaatlarimiz islom manfaatlaridan ustun bo'lmasligi kerak. Shuni Alhamdulillah ala kulli hal. Buni yaxshi bilishimiz kerak. O'sha vijdonini sotib, o'zining iymoniy har narsasini musulmonlarning zarariga ishlatishlik uchun sotgan bu jamoalarni kuluch so'zlari bor. Saroy mullasi SMBga ishlaydi, quloq, din furush, dinni sotgan, haqni ayta olmaydi, haqni yashiradi degan shunga o'xshagan kuluch so'zlar bor. Bularni har qanday vaziyatda ishlataveradi. Aytaveradi. Bundan ko'zlangan maqsad o'sha so'zlarni ko'p takrorlash oqibatida so'zi o'tib turgan obro'si bor musulmon jamoalarining obro'siga tajovuz qilish. Yahdina va yahdikumulloh va yuslih balakum. Xullas, shu vaziyatda biz yaxshi siyosiy tahlilga, yaxshi siyosiy tahqiqqa ham ega bo'lishimiz kerak. IŞİD hodisalarini aytdik biz. IŞİD chiqqan paytida bizni sochlarimiz oqarib ketdi IŞİDni fitna ekanligini tushuntirish uchun. O'sha Musannif Adham degani talashib biz bilan, shaxsan biz bilan talashib Amerikaga qarshi bu urushyapti bular, biz musulmon birodarlarimiz, ular ham namoz o'qiydi, ular ham qiblasi bitta, undog'ida mundog'ida rosa tarafini oldi. Qarasa u taraf olishligi bilan bir narsani epla olmaganligi uchun atrofida uni axlatlari bor. Jigari chirigan, yana bir 3-4 tasi bor. O'sha qo'qonlik Erkin, u bir tinga qimmat odam Erkin degani. Bu ham jigari kasal ham yarim tinga qimmat odam. U musannif o'zlarini fikrlarini ular orqali gijgijlashga o'tdi. Ularni postlarini tagida like bosadi, orqasidan turib buni undoq qilib gapiring, buni mundoq qilib gapiring, yo'naltirdi. Ular ahmoq. Kallada qurtdan boshqa hech narsa yo'q. Kallada qulut qimirlab tursa bo'ldi, shuni yozaveradigan odamlar. Jamiyatda ham o'rni yo'q odamlar. Men shuni qaytadan gapiryapman. Jamiyatda ham o'rni yo'q odamlar. Shu jigari kasallarni borib oilasini surishtiring, xohlasangiz. Odamlar odam demaydigan odamlar bular. O'shaning uchun bunaqangi joyga chiqib olib, xohlagan fitnasiga o'ynaydi. Buning oqibatida nima bo'ladi? Musulmonlarga zarar yetkaziladi. Nima qilindi? Mana davlat bor, hukumat, ya'ni davlatchilik bor. Davlatchilikda
davlat o'zining quvvati, kuchi, sistemasi, nazorati bor. Ya'ni butun bir jamiyatni har bitta sohasida islohot rejalarini amalga oshirish kerak. Davlatning vazifasi u. Davlat xavfsizligini ta'minlash kerak. Davlat soliqlarini o'z vaqtiga joriy qilish kerak. Davlat moliyaviy holatni yaxshilash kerak. Juda ko'p jabhalari bor. O'sha jabhalar ichida bu musannif Adhamga o'xshaganlari chiqib olib sakrasa, odamlarni isyonga chorlasa, odamlarni bunga o'xshagan narsalarda turli xil fikrlarga undasa, zolim fikrdagi odamlar men kuchlimanmi, bularmi deydi-da musulmonlarni tamomini bosib tashlaydi. Kim zarar ko'radi? Musulmonlarning jamoasi zarar ko'radi. Agar ro'mol haqida, hijob haqida, soqol haqida hech kim indamay turganda, tursa hozir ham o'zi o'rniga tushadi hammasi. Chunki ro'molni hech qanday ta'limga aloqasi yo'q. Soqolni hech qanday ta'limga aloqasi yo'q. Inson o'zini odobida, o'zini axloqida, o'zini hayotida bu narsalarga erkin aslida. G'ashiga tegilyapti, ataylabdan bularni qo'zg'atilyapti, bularni qo'zg'atayotganlar ma'lum odamlar. Tashqaridan turib surnay chalishadi, ichkaridagilar o'ynab beradi. Va butun boshli musulmonlarning fikri deb ko'rsatiladi va musulmonlar zarar ko'radi. Bu narsalarga biz ko'zimizni ochishimiz kerak. Mamlakatlarning ba'zi o'sha qochoq qochqinlarni himoya qilishlik ma'nosida joy qilib, shunaqa odamlarni yig'ishdan ko'zlangan maqsadlar ham shundan iborat. Shunaqa ko'zlashadi, shunaqa maqsadlarni ko'zlashadi, doimiy figuralar bo'lsin. Umumiy holatda shuni bilishimiz kerak. Ba'zilar aytadi, islomga qanday yordam beraman deydi. Zarar bermasangiz, eng katta yordam bergan bo'lasiz. Ustozimizning shunaqa gaplari bo'lardi. To'g'rirog'i, ustozimiz deymiz u kishini ham. Ismoil Muhammad Yusuf hafizahullohning shunaqa gapi bor. Birodarimiz, islomga eng katta foydang zarar bermasligi. Islomga eng katta foydamiz unga zarar bermasligimiz kerak. Ijtimoiy tarmoqlarda troll profil bilan profil ochib olishib, nom qo'yishib, jamoaviy bo'lishib, musulmonlarni asosiy imomlarini, peshvolarini, obro'li insonlarini haqorat qilib, ularni obro'sizlantirishga urinish kampaniyalari davom etyapti. Bor edi, bittasi mana Abdul Hamid Fatih degani. Nima bo'ldi u? Ko'rinmay qoldi. O'zi berkitdimi yoki uni shikoyat qilgan birodarlarimizni mujohadasidan mag'lub bo'ldimi? Shu jamoalar islomga foyda beryapman degan da'voni qilishyapti o'zlaricha. Lekin zarar berishyapti. Butun boshli diniy idorada ishlaganman deyapti. Butun boshli diniy idorada ishlagan musulmonlarni gumon ostiga qo'yibdi. Dushman ko'zi bilan qaralsa, dushman diniy idorada ishlagan hamma odamlardan gumon qilishlikka imkon yaratib beryapti. Shayxning shogirdlaridanman deyapti. Shayxning shogirdlarini hammasini gumonga qo'yibdi. Nima foydasi bor? Nima musulmonga nima foydasi bor o'sha qilgan faoliyatidan? Foyda yo'qligi aniq, zararlari aniq bularni. O'sha zarar bilan musulmon jamiyatining ichida doimiy o'zaro konfliktlarni olovlantirib turishlik uchun bu harakatlar, bu xizmatlar qiriladi. Hizbiy jamoalari, xavorij jamoalari hozirgi kundagi o'sha Saudiyadan yetishtirib chiqarilgan. Hozir Saudiyani o'zida ham biroz reforma ketdi. IShID xavorij tushunchadagi, radikal tushunchadagi jamoalar musulmonlarga shunaqa yomon natijalar olib kelib berishdi. Mana shu narsalarga biz tushmasligimiz kerak. Biz ulamolarimizni maslahati bilan, ularning kitoblari, ularning
bizlarga bergan ta'limotlari bilan to'g'ri yo'lda davom etishimiz kerak. Pastor Branson masalasini ham biroz aytib ketdik. Pastor juda katta Amerikaning e'tiborli odamlaridan ekan, uni oldi. Bechora Jamal Qashiqchi qurbon bo'ldi. Umumiy siyosiy holatda o'sha Jamal Qashiqchini o'ziga tegishli bo'lgan siyosiy vaziyat dunyo siyosatidagi ba'zi narsalarga bizga mash'ala tutadi. Ko'zimizni ochishimiz kerak. Bizni Allohdan boshqa do'stimiz yo'q. Biz o'zimiz zirak bo'lib, o'zimizni kelishtirib, din uchun, shariat uchun xizmat qiladigan. Agar xizmat qilib foyda keltirishlikka imkoniyatimiz bo'lmasa, zarar berib qo'yishdan ehtiyot bo'lishlikni bilishimiz kerak. Shunda inshaalloh musulmonlarimiz yana yaxshi kunlarga yetib boradi. Bu din ilohiy din. Shuncha dushmanlarning intrigalari, shuncha dushmanlarning makkarona xiylalarining ichida islom davom etyapti. Bu ilohiy din ekanligiga eng katta dalillardan bittasi. Islom musulmonlarni o'zaro jamoaviy bo'lib birlashishligiga qadam tashlagan din. Musulmonlarni payg'ambar sallallohu alayhi va sallam kelib birlashtirganlar. Urush, o'zaro janjal qilishlikdan qaytarganlar. Hajjatul vadoda oxirgi xutbani o'qigan paytlarida men deganlar payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam. Dunyodan o'tganimdan keyin bir-biringlarni bo'yningizga uradigan qilich bilan uradigan kofir bo'lib ketmanglar deganlar. Musulmon musulmon bilan urushligini kufrga tenglaganlar. Musulmon musulmonni so'kishligini fisqqa tenglaganlar. Rasulullohning hadislari Hajjatul Vadoda eng oxirgi vasiyatlarida aytibdilar buni. Allohim fashhad deganlar. Alloh guvoh bo'lgin yetkazdim deganlar. Eng oxirgi vasiyatlar. Hozir ba'zi jamoalar bor, faqat musulmonlarni haqorat qiladi. Boshqa yo'q, haqorat qiladigan boshqa odami yo'q. Faqat shularni haqorat qiladi, musulmonlarni. Musulmonlarning xatosini, musulmonlarning boshqalarini xatolarini chaynab o'tirishini. Bu noto'g'ri. Islomning asl g'oyalariga to'g'ri kelmaydi. Bugungi suhbatimiz biroz boshida mavzuga qo'ydim, siyosat edi o'zi. Monika degan profildan bir akkaunt yozibdilar. Sunnat oyat haqida ayting deb. Inshaalloh suhbatlarimizda aytyapmiz oyat hadislarini ham. Birodarlar, maslahat ma'nosida yana bir maslahat bor. Tarixni inshaalloh davom ettirmoqchimiz. Makka davriga kelgan edik. Payg'ambarlar tarixi inshaalloh hamin qadar suhbatlashib Makka davridagi jarayonga yetib kelgandik. Inshaalloh kelasi suhbatlarda buni davom ettirish rejamiz bor. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning yoshliklaridan arab jahiliyatidagi siyosiy iqtisodiy ahvollar qanday bo'lgan, keyin payg'ambar alayhi salatu vasallamga vahiy kelishligi, Makka davri, Madina davri, bularning hammasini inshaalloh qo'ldan kelgancha suhbatlashish rejamiz bor. Duo qilib turinglar, Alloh taolo bu gaplarimizni amalga oshishligida o'zi yordamchi bo'lsin. Savol javoblarga o'tamiz. Siyosiy suhbatimizni davom ettirsak ham bo'ladi. Xo'p. Sarpa Home Collection degan profildan savol kelgan ekan. Savolim deyaptilar. Navbatda turmasdan pul berib, navbat olmasdan orqadan ish bitkazsa bo'ladimi debdilar. Ya'ni birovning haq qini so'rayaptilar ya'ni. Birovning haqqini ustiga pul berib, boshqa joydan ish bitirish bu pora berish olish hisoblanadi, birovning haqqini yeyish hisoblanadi. Ma'naviy haqqi bo'lsa ham uni yeyish hisoblanadi. Joiz emas, mutlaq harom.
Peygamberimiz sallallohu alayhi vasallam pora berish, pora olishlikni jahannamda deganlar ikkisiga. Pora nima? Birovning haqqini o'zlashtirish uchun beriladigan, o'sha haqni mas'uliyatiga beriladigan mablag'ga pora deyiladi. Harom ish, bunaqa ishlarga yo'l qo'ymaslik kerak. E'tibor bering, biz musulmonlarmiz. Bizlar musulmon bo'lganimizda shu navbat madaniyatiga amal qilmaymiz. Musulmonmiz, bizni e'tiqodimiz, aqidamiz navbatda turishlik, birovni haqqini bosib o'tib ketmaslikni buyuradi. Ilohiy e'tiqodiy, iymoniy tushuncha bilan buyuradi. Allohdan qo'rqqin deydi. Lekin eng buzuq navbat bizda. Yevropada bunaqangi diniy, aqidaviy tushuncha yo'q. Ular navbatni joyiga qo'yishadi. Xususan mana Yaponiyada. Yaponiyani qarang. Butun boshli mamlakatda atom portladi. Atom elektr stansiyasi portlab ketdi. Mamlakat vayron, iqtisod o'lgan, odamlar yaqinlarini yo'qotgan. Telefonga navbat turishibdi. Telefonga hammaning boshda tashvishi bor. Telefonga navbat turishibdi. O'sha navbatga qarasangiz, shunaqa madaniyatli, xudosiz jamiyat bo'lmasa. Biz musulmon nomi bilan nima uchun orqada yurganimizning sabablaridan biri shu. Biz musulmon nomini ko'tarib yurimiz, lekin amal qilmayapmiz. Shariatimizga, dinimizga amal qilmayapmiz. Shuning uchun bunaqangi savollar tug'ilyapti. Shuning uchun shunga o'xshagan narsalarga fatvo qidiryapti odamlar. Mutlaq joiz emas. Navbatni, birovning navbatini ustiga pul berib, orqadan ish bitirish mutlaq joiz emas. Xo'p, endi jonli muloqotdagi birodarlarning savollariga o'tamiz. Jamoliddin Temirov degan birodarimiz. Assalomu alaykum ustoz. Visa kartdagi pulga protsent qo'shilib tursa bank tomonidan shu riboga kiradimi debdilar. Pulga pul qo'shilib tursa riboga kiradi albatta. Buning yechimi o'sha qo'shilib turgan mablag'ni yechib olib o'zingizga ishlatmasdan kambag'al beva bechora miskinlarga berib yuborasiz. Sundat Jalilov degan birodarimiz Illuminati haqida jonli muloqot bo'ladimi? Kutaverib 2 oy o'tib ketdi, deyaptilar. Orada bir gapirib ketdim, masonlik tashkiloti to'g'risida, Illuminati to'g'risida ham mayli bir suhbat qilarmiz, o'rni kelib qolar. O'zi bugungi suhbatimizning siyosiy oyog'ini, siyosiy tomonini gapirdik. Shu siyosiy tomonni orqa fonida Illuminatilar mason tashkilotlari, turli xil sionistik urinishlar bor. Bularga endi yana alohida to'xtalamiz inshaalloh, duo qilib turinglar. Bizning sahifamizga kirib haqorat qilayotgan, o'zicha o'sha yuqorida ishora qilganim islom dushmanlarining hamtovog'i, ular tashagan yuvindini yeb bizni sahifamizda turli gaplarni gapirayotganlarga e'tibor bermanglar, gapirayotgan gaplariga javob yozmanglar. Ular qolaversin. Ularni borligi botilning ko'rinishi, undan saqlanishimiz uchun kerak. Shuning uchun e'tibor bermanglar ularga. Salom bergan barcha birodarlarimizga va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Tarix mavzusiga qaytsak yaxshi deydilar. Inshaalloh, Xudo xolosa qaytamiz. Monika Alvarez aytgan ekanlar, domla bizga Qur'on sunnatdan aytib bering, bu gaplardan ko'ra foydaliroq debdilar. Foydaliroq ekaniga shubhamiz yo'q, hech kim ikkilanmaydi, lekin bu siyosiy maydon haqida bugungi suhbatimiz odatdan tashqari suhbat bo'ldi. Hodirgi qaynoq mavzu. Jamol Qashiqchi voqeasi
katta siyosiy o'yinlarni dunyo maydonida o'ynalayotgan sahnadagi ko'rinishi bilib qo'ysak foydadan xoli emas. Bizni jamiyatimizda o'zbek zabon mentalitet segment orasida ham bu siyosiy o'yinlarni aktyorlari bor. Katta kichikdir bor aktyorlar. O'sha aktyorlarni tanib qo'yishimiz uchun siyosiy holatni ham bilib qo'yishimiz kerak. Sahifalarda o'zlarini haqiqatparvar qilib ko'rsatayotganlar aksarlari shunaqa odamlar. Xossatan musulmonlarni haqorat qilayotgan, musulmon nomini qo'yib olib haqorat qilayotganlarning 80-90% shunaqangi dushmanning o'yinchoqlari. Ularga suyak tashlayapti, bular suyakni ovolib bizga irillashyapti. Ajoyib bir latoif bor edi. IŞİD militanlariga nimaga Suriyaga, nimaga Iroqqa, nimaga faqat Turkiyaga musulmonlarga hujum qilasizlar? Bu Izroilga qachon hujum qilasizlar desa, u aytgan ekan. IŞİD militani. Qachon ular musulmon bo'lsa, keyin ularga hujum qilamiz deb. Bular shu, faqat musulmon bo'lganlarigagina hujum qilishadi. Boshqalar ularni qiziqtirmaydi. Jihod qilamiz deydi. Jihod farzi ayin bo'ldi. Kelinglar jihod qilamiz. Jihod o'zi katta bitta mavzu edi. Jihodni masalan talab degan jihod turi bor, mudofaa degan jihod turi bor. Talab jihodi to'g'risida ulamolar bugungi kunda talab jihodini hozirgi kunda yo'qligiga ijmo qilishgan. Mana ochiq xatni o'qisangiz, Hazrat rahimahulloh buni alohida yozganlar. Talab jihodi to'xtagan. Nimaga? Butun boshli musulmon o'sha jamoalar o'zlari bitta o'qni yasay olishmaydi. Qanaqa qilib birovdan, dushmandan qurol sotib olib, qanaqa qilib jihod qiladi? Qanaqa qilib? Dunyoga eng ko'p qurol sotadigan mamlakat Amerika. Amerikadan qurol sotib olib jihod qilyapkanmish. Shu joyda siyosat bo'lganligi uchun bir siyosiy savol-javobni ham aytib ketay. Shayx Alboniy rahimahullohning oldiga borishgan. Afg'ondan, Pokistondan, turli Somalida bo'lgan, Iroqda, Suriyada bo'lgan vaziyatlardan oldinroq bo'lgan. U urush hali qo'zg'amasdan oldin qayoqqa jihod qilaylik, biz jihod qilsak bo'ladimi? Jihodni talab ma'nosi bormi, hozir kimga jihod qilishimiz kerak deganda Shayx Alboniy rahmatulloh aytgan. Butun hammanglar yig'inib bir dona qurol yasa olasizlarmi degan. Yo'q deganda unda qilmang jihod qilasizlar degan. Dushman quroli bilan qanaqa jihod qilasizlar degan. Alboniyning shu gaplari bor. Alboniyga o'xshagan, Ibn Taymiyaga o'xshagan, Ibn Qayyim Javziyga o'xshagan bunaqa zotlarni faqat o'zlariga kerak bo'lgandagina ishlatishadi. O'zlariga zid gap gapirgan bo'lsa, indamasdan ko'rmasdan o'tib ketishadi. Shu toifaning azaliy kasali shundan iborat. Musannif Adham bizga tuhmat qildi. Bizni ko'pchilikni oldida hadafga qo'yib, xavorijlarga bizga suiqasd qilishlikka yem qilib tashamoqchi bo'ldi. Hech kim indagani yo'q. Ko'zini yumib indamay turishdi. Kechirim so'ra, tavba qil, qilgan ishing noto'g'ri deb o'sha kundan beri to'xtamay aytib kelyapman. Meni gapimni unga nisbatan hasad deb ko'rishyapti. Kim u? Nimasiga hasad qilaman uni? Bir sharlatan burnini tortib yura olmaydigan bola. Nimasiga hasad qilaman uni? Nimasi bor uni hasad qilsa bo'ladigan? Muxlisi jigari qurt bosgan. O'sha jigari qurt bosgan unga muxlis bo'lganligi uchun hasad qilayman. O'ylab gapirmaydi shular. Keyin bularda shunaqangi tug'ma tuhmat qobiliyati bor. Qobiliyat demaylik, tug'ma tuhmat tabiati bor. Tuhmat qilaveradi, isbot so'ralmaganligi uchun davom etib ketaveradi. Mana shu Mirrahmat tuhmat qildi. Nima dedi? Abror dedi, ozodlikka o'zini shaxsiy ma'lumotlarini jo'natibdi, ishga kirmoqchi ekan. Tarqatdi shuni. Gapirdi, xor bo'ldi, undoq bo'ldi, ishsiz qolib ketdi. Shu ozodlikka jurnalist borar ekan dedi.
Yolg'on gap edi. 1000% tuhmat edi bu. Men buni ochiqladim ham. Ozodlikda ishlashlik uchun iymonimga halol yetish kerak, na'udu billah. Ozodlikka pul beradigan jamiyatlarni bilamiz, kim ularga pul beradi? O'tta kimlar ishlashligini, kim ularga pul berishligini bilamiz uni. Qanaqasiga men iymonim taqozo qilmaydigan, iymonimga qarshi bo'lgan jamiyatda qanaqa qilib ishlayman men? Kechiraman so'raganligi yo'q, yolg'on gapirganligi uchun yuzda qizargani ham yo'q, davom etishyapti hozir. Yolg'oniga odam, men falon kuni yolg'on gapirgan edim men. O'shani mana shuni yolg'onim uchun uzr so'rayman deydimi odam yo demaydimi? Ketaveradimi? Ha, ketaveradi. Ularda shunaqa qobiliyat bor. Instinkt, ya'ni tabiiy refleks bor. Yolg'on ustiga qurilgan. Ular dunyoga ham yolg'on bilan kelgan. Ayubxon domla bilan urushib qopti deb gap tarqatdi. Jigari kasal, uni unga chaynab ko'rishdi, bunga chaynab ko'rishdi. Qanaqasiga urushaman men Ayubxon domla bilan? Mening ustozim bu odam. Qulog'imni tagiga bir tarsaki qo'yib yuborsa ham, uyining tagida eshigini ostonasida xizmat qilaman men odamlarni. Mubashshir domla bilan urushib qopti dedi. Qanaqasiga Mubashshir domla bilan urushaman men? Mubashshir domla uchun jonimni fido qilaman men. Xonadonida, ostonasida xizmat qilaman agar xizmatga olsa. Ular meni urushishga haqqi bor. Men ular bilan urushishga qanaqa haqqim, haddim sig'maydi meni. Bizni ilm silsilamiz, ilm madaniyatimiz, obro, ya'ni odobimiz unga yo'l qo'ymaydi. Ularda bunaqa odob yo'q. Ular it bilan ham, eshak bilan ham nikohlanib yuraveradigan odamlar. O'shaning uchun shunaqa tushunchadagi odamlar. Lekin uzr so'ragani yo'q, yolg'onni tarqatib qo'yib, uzr kechirasizlar, men shuni yolg'on gapiribman demadi. Abu Muslimni jarimaga tortishibdi nimadir ishi bilan. Men xabarim yo'q uni. Abu Muslimni ustidan yozib berdi Abror deyishdi. Tarqatishdi buni, u yoqda chaynashdi, bu yoqda chaynashdi. Isbot talab qilmasdan tarqataverishdi. Nimaga? Shu atrofdagi odamlarga ta'sir bo'lsin uchun. O'sha yuqoridagi siyosiy vaziyatlardagi bularning vijdonsiz jamoat ekanligini isboti uchun. Siyosiy o'yinlardagi bu chuvalchanglarni fosh qilish uchun aytayapman bu gaplarni. Abu Muslimni nima uchun yozib beraman men? Nimasini yozib beraman? Nima uchun yozib beraman? Menga dunyo emas, uxroviy nima foydasi bor uni? Yo'q, unaqa yolg'on-ku, unaqa qanaqa yozib beraman uni? Kim bu jigari kasal yaqinda yana bir narsa qo'yibdi. Ma'muriy javobgarlikka tortgan ekan, uni men yozib berganimishman. Orzu qilishadi uni atrofidagilar, shunaqangi pastkash ishni qilishligimni orzu qilishadi. Bir-birlardan so'rashyapti, rostdan yozib beribdimi? Aytinglar, yozib beribdi deylik, hech bo'lmasa yozib bergan bo'lsin-da iloyo deyishyapti. Men shunaqangi bu so'rashsam qo'limni sovunlab yuydigan odam bu. Jigari kasal, jigari qurt bosgan. Nima qilaman uni yozib berib? Nimasini yozib beraman uni? Lekin uzr yo'q. Uzr so'rashmaydi. Musannif Adham ham shu. Bularning boshi shu. O'zicha bosh bo'lib olgan bir tinga qimmat odam. Kim uni hurmat qilsa, kim uni orqasidan ergashaman desa, men uni hech yoqasidan ushlab turgan joyim yo'q. Xohlagan odamga ergashadi. Odamlar Leninga ham ergashgan. Odamlar Marksni orqasidan ham yurgan, odamlar Darvinni ham orqasidan yurgan. Men bu musannifni Darvinga, Leninga o'xshatmayman. Bu qiyosni unga aynan dahriylik, ateistik ma'nosida emas, ergashish ma'nosida qiyos qilyapman. Odamlar o'sha Ka'bani bosib olib, ichkariga men mahdiyman deb e'lon qilib musulmonlarni boshiga yuzlab tashvishlarni solgan odamlarga ham ergashishgan. Odamlar Jahm ibn Safvonga ham ergashishgan. Odamlar xavorijlarga ham ergashgan. U ergashishga ergashaversin. Uni hech menga anaqasi yo'q. Qaytanga men bunaqangi ochiq yuzma-yuz shunaqa qattiq-qattiq gaplarni gapirishda ko'pincha foyda ko'raman. Atrofimda yurgan soxta do'st ko'rinimdagi odamlardan qutulaman. Qutuldim ko'plaridan. Alhamdulillahi robbil alamin. Haqiqiy yuzlik odamlar bilan qoldim. Va bu haqiqiy atrofimdagi odamlarga ham suyanib yashamayman. Bizning aqidamiz, e'tiqodimiz shunaqa bo'lishi kerak. Allohga suyanishimiz kerak.
Musannif xoin, xiyonat qilgan, shaxsan menga xiyonat qilgan. Menda screenshotlari bor. Hammani ommani oldida ochib ko'rsatib, anaqa qilib isbotlashim kerak emas. Kesin kechirim sorasin, uzr sorasin menga. Osha jigari kasal abror meni yozib beribdi deb post qilsa, tagiga yozyapti Musannif. Shuni alohida post qiling deyapti. Gijgijlayapti ya'ni o'zini axlatini atrofga tarqatyapti. Bu siyosiy ma'noda kerak bo'lgan gaplar uchun men buni alohida to'xtalib gapiryapman. Musannif haqida savol berganlar ham bor menga. Mana tushunchamda ular bir birodarimiz Shvetsiyadagi Muqim aka, mana u Akmal Andijoniyni millat ummat g'amidagi odam degan ekanlar. U kishi birodarimiz. Men Muqim Mahmud akani hurmat qilaman, ziyoli inson. Fikrli inson, iymon islom tashvishidagi oilasini isloq qila olgan insonlardan, lekin bu gapiga qo'shilmayman. Buni qandaydir murosa uchun yozyapti. Meni shaxsiy tushuncham, noto'g'ri bo'lsa noto'g'ridir. Akmal Andijoniylar millat g'amidagi odamlar emas. Yer yuzida 5 ta sharlatan bo'lsa, bittasi Akmal Andijoniy. Shaxsiy manfaati uchun xohlagan narsaga tayyor odamlar. Xohlagan narsaga. Taxta qo'yishni ham, musulmonlarga xiyonat qilishni ham bemalol qo'lidan kelib qila oladigan odamlar Akmal Andijoniy degani. Chunki onasini bu Amerika ovozimi BBC ga mi chiqib birgalikda intervyu bergan gapini eshitib ko'ringlar. G'irt sulloh odam, g'irt pathalim odam. Pathalimlik qilib paxta qo'yib O'zbekistonga kelishlik uchun nima o'yinga o'ynagan o'shatdi. Eplolmadi shikillik, kirolmadi shikillik. Endi onaizor oilani bag'rida kelishligiga men tarafdorman, lekin Akmal Andijoniy degan odamni ummat g'amidagi odam deyish menimcha bu kalimaga xiyonat. Qanaqa ummat g'amidagi odam bo'lishi mumkin shu saviyadagi odamlar? Ertadan kechgacha faqat musulmonlarni chaynaydi. Ijtimoiy tarmoq siyosatlaridan bo'lyapti bular endi. Bizni kuzatayotganlar ichida bor ularni vakillari. O'sha Abu Janjal degan hasaddan uxlolmaydigan, yonib dunyoni o'zida yo hasadning olovida qovurlayotgan bechora bor Erkin Qo'qondagi. Ular ham kuzatib yuribdi bizni. Suhbatlarimizni, ya'ni. Like sana o'tirishar ekan. Abrorga nechta like bo'ldi? Falonchiga nechta like bo'ldi? Yozyapti uyalmasdan. Uch soatdan beri postingga ikkitagina izoh keldi. Xor bo'lding deb yozyapti Ildar degan bittasi. Meni postimga izoh 2 dona yozilgan bo'lsa xor bo'lar ekanman. Tushunchani qaranglar, tushuncha saviyani qaranglar. Qiziqishga o'zining sahifasiga kirdim. Bir oy oldin yozgan posti bor ekan. 3 dona odam izoh yozibdi. Bir oydan beri 3 dona izoh bor ekan. Uning mezoni bo'yicha u pacha bo'libdi-da bo'lmasa, xoram gapmi? Bir oydan beri 3 dona izoh. Mezonni qaranglar-da, ahvolni qaranglar. Tanib bilib qo'yganimiz inshaalloh manfaatdan xoli emas. Abu Zubayr degan birodarimiz. Domla zeriktir vordingiz, undan ko'ra orqadagi televizorni oching, jumon ko'ramiz debdilar. Biz ko'rib turibmiz jumonni. Abu Zubayr nomi bilan yuribdi ichimizda. Bizga shart emas jumon, ichimizda yuribdi jumonlar. Mayli e'tibor bermanglar bularga.
Fitrat, fitrat degan birodarimiz Abror senga savol debdilar. Menimcha 98-ga kirgan bo'lsalar kerak. Ya'ni chirib qarib qolganlardan hammani sansiraydigan bo'lib qolganlar. Xo'p, savolingizni o'qiymiz. Shu vatan gadolar. Qaysi vatan gadolarini aytyapsiz? Vatan gado deb men lug'at ishlatmadim. Fitrat, fitrat. Shu vatan gadolar deb chetda yurgan hammani vatan gado qilib qo'ydingiz. Nima uchun va kimlar sababli shu ahvolda? Aqida ma'nosida kimlar sababli deyilmaydi. Fitrat, fitrat. Al-qadaru khayrihi va sharrihi, al-qadaru khayrihi va sharrihi min Alloh ta'ala. Qadarning yaxshiligi ham yomonligi ham Alloh taolodan deyiladi. Falonchi sababdan, pistonchi sababdan deyish bu aqidadagi buzuqlikka dalolat qiladi. Fitrat, fitrat. Boshingizga bir musibat kelsa, safarga chiqib ketsangiz, siyosiy bosqin, siyosiy qochqinga aylansangiz, boshingizga tushgandan keyin qadari ilohiy deysiz. Al-khayru ma sana'ahulloh deysiz. Yaxshilik shu Alloh qilgan taqdirda deysiz. Falonchi sababdan, pistonchi sababdan deyishga Rasululloh sallallohu alayhi va sallam qattiq tahdid qilganlar. Kasal yuqmaydi deganlar. Mashhur sahih hadis. Kasal yuqmaydi deganlar. Ya'ni kasal yuqadi degan e'tiqodda bo'lsangiz, o'sha odamdan jirkanishni boshlaysiz. Atrofingizdagi odamlardan uzoqlashib, menga virus yopishdi, menda infeksiya bo'ldi deb odamlardan ko'rishni boshlaysiz. Bu aqidadagi buzuqlik. Fitrat, fitrat. Bir chopon aytadi, tuyamga kasallik yuqdi deydi. Shunda Rasululloh aytadilarki, birinchisiga kimdan yuqdi deganlar. Boshlanishi, boshlanish qattan boshlandi. Qadari ilohiy. Qadari ilohiyda bu gapni bunaqa saviyaga tushib gapirmaslik kerak. Ya'ni kimligingizni, qaysi aqidada tushunchada ekanligingizni ko'rsatib bildirib qo'yyapsiz. Yaqinda bittasi shunaqa bo'lib qoldi. Abdulloh Zufarni tarafini olib, bizni murtaddan solib, haqorat qilib, har gapni gapirdi. Qahva haqida post qo'ysam, tagiga yozib yuboribdi. Islomda qahva halolmi deb. Mana shunaqa saviyadagi odamlar bular. Endi chetga chiqib ketgan odamlarni yana qaytadan aytaman, hammalari boshimiz, ko'zimiz ustidagi odamlar. Hurmatimiz ularga baland. Haq subhanahu va taolo ularga o'zi yordam ko'makchi bo'lsin. Yurtlariga eson omon qaytib kelishliklariga har doim duodamiz. Lekin o'sha chetga chiqishlikdan ko'zlagan maqsadli odamlar bor, maqsad bilan borganlar bor. Vazifa bilan borganlar bor, vazifadorlar bor. Chetga chiqib siyosiy qochqin maqomini olib, shundaylarni bilamiz. Men geyman deb siyosiy qochqinlik maqomini olishga uringanlar bor. Chunki Yevropa o'shanga beradi. Ateistlardan, dahriylardan bittasini shunaqa gapi chiqqan Fransiyada. Ahmed Rahmon degani. Undan tashqari bu Sherzod degani bor. Chetdan Yevropadan qochqin maqomini olishlik uchun o'zini gay deb nomlashga tayyor odamlar. Yana ba'zi odamlar ochiq-oydin guvohlik berishadi. Amerikada yashayotganlar yoki boshqa joyda yashayotganlar o'zi namoz o'qimaydi, roza tutmaydi, islomga umuman aloqasi yo'q, soqol qo'yib yuradi. Nimaga? O'zbekistonda musulmonlarga tazyiq bor. Mana soqol qo'yganligim uchun menga O'zbekistonga kirsam tazyiq bo'ladi. Shunga siyosiy qochqinlik maqomini bering deydi. O'sha narsani shakllantirish uchun, siyosiy qochqinlik maqomini olishlik uchun dindan foydalanadi. O'sha soqol haqida ko'p narsalarni ajatash qilib, baland baqirib ko'tarishdan maqsadim shu o'zi. O'sha narsani shakllantirish, ko'paytirish. Mana bularni biz xoin deyapmiz. Ular sanoqli odamlar, nomma-noman bilamiz hozirgi kunda. Bittasi o'sha Shvetsiyada yurgan Dilobar, xoin odamlardan. Bittasi Mir Rahmat. Yana Akmal Andijoniy deganlari. Bu ko'pchilikning zulmi orqasidan chiqib ketgandir, bular qornini o'ylab chiqib ketgan. Qayerdan bilasiz?
ular zulmga ketganlardan. O'shuning uchun qorni uchun hammani sotadi ular. Buni bilib qo'yishimiz kerak, fitrat fitrat. Avvalo aqidani to'g'rilang, e'tiqodingizni. Boshimizga kelgan har qanday ishni qadari ilohiy deyishimiz kerak. Va tashqarida yurgan odamlarni hammasini vatangado deyishga haqqingiz yo'q. Ichkarida yurgan ham vatangadolar bor, chutda yurgan vatanni sotadiganlar bor. Vatangadolik vatansizlik bilan belgilanmaydi. Vatangadolik boshqa narsa. Bu gapni siz aytyapsiz. Men og'zimdan vatangado degan gap chiqmagan. Shu kungacha men tashqarida yurgan, chetda yurgan odamlarni vatangado demayman, demaganman. Vatandan ayro yashash og'ir. Buni juda yaxshi bilaman. Siyratda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Makkadan ayrilib ketayotganlaridagi yig'i yoshlarini bilaman. Vatangado demayman men. Tuhmat, mana shu gapni mana tuhmat siyg'asida siyoqida bizni yoqimizga yopishtirishyapti. Bu gapni endi boshqasi o'qiydi-da, ana Abror vatangado dedi deydi. Shu bilan vatangado degan tashqaridagi odamlarni alamini bizga yo'naltirishga harakat qilishadi. Fitrat fitratga o'xshagan odamlar. Bu bir, ikkinchidan u chetda yurganlarni ma'lum bir toifasi bor. Butun boshli chetdagi yurgan odamlarni qora otli qilib yurganlar bor. Vatanini, yurtini, mamlakatini, millatini fohisha deb gap tarqatib yurgan odamlar bor. Mir Rahmat ochiq oydin yozdi, ochiq oydin. O'zbekiston fohishalar mamlakati deb. Shu O'zbekistonda uni onasi ham yashayapti. Onasini ham fohisha deb nomlayapti. Bularni vatan xoini demasak nima deydik? Fitrat fitrat nima deydik? O'zini onasini fohisha degan nima deydik? O'zbekiston fohishalar yetkazib chiqaradigan mamlakat deyapti. Fohishalar mamlakatda yashayapsan san deyapti. Nimaga san Amerikada yashayapsan deganlarga qarshi? Ha, Amerikada yashayapman, to'g'ri, lekin men e'tiqodimni himoya qilib turibman desa bo'laveradi gap. Yo'q, O'zbekiston fohishalar mamlakati deyapti, qo'rqmasdan. O'zini onasini, o'zini singlisini fohisha deyapti. Qo'shiyapti hammasi bilan birga. Bularni xoin demasak, fitrat fitrat. Nima deylik? Ayting, siz menga o'rgating. Millat g'amidagi odamlar deyaymi mana? Yo'q, deya olmayman men. Bularni o'zini nomi, o'zini statusi bor. Savollar ko'payib ketdi. Zubayr Abu Abdulloh haqni xo'p. Haqni gaping bilan, og'zing bilan o'chiromaysan. Urinma, baribir haq haqligicha qoladi. Ajib. Kim urinyapti haqni og'iz bilan o'chirishlikka? Umid Muqimov degan birodarimiz. Ustoz, Ozodlik radiosi O'zbekiston uchun qaysi pozitsiyada? Faqat O'zbekiston uchun emas, Ozodlikni dunyoda bir qancha 100 sho'balari bor. Ya'ni u boshqa tillarda, qozoq tilida, tojik tilida, rus tilida, turli xil tillarda Ozodlik radiosi markazdan boshqariladi. U markazga pul moliyalashtiradigan oilalar bor. Ya'ni tashkilotlar bor. O tashkilotlarning aqidalari, tushunchalari bor. O'sha tushuncha aqidalari islomga aloqasiz tushunchalar. Islomga, musulmonlarga aloqasiz bo'lgan tushunchadagi tashkilotning tashkillashtirgan jamoasi u.
ularning pozitsiyasi ma'lum. Hech qachon musulmonlar uchun manfaatli ishga qo'l urishmaydi. U yerda o'tirib olishib, sayrayotganlar, o'zlaricha imomlarimizga, peshvolarimizga sakrayotganlar, so'z o'yini qilib, jurnalistik stil bilan musulmonlarni, peshvolarini yomon otliq qilayotganlar, o'zlari g'irt, geyparas odamlar. O'zbekistonga bo'lsin, O'rta Osiyoga, Sharq madaniyatini ichiga geylikni tarqatishlik uchun vazifa olgan odamlar. Ha, shu transgenderlar to'g'risidagi maqolalarni yozishib, ular bilan intervyular olishib, ularni reklama qilishib, shu reklamalarga pul tikishib ishlayotgan odamlar. 100% botilni gapiraversa hech kim ishonmaydi. Orada ba'zi to'g'ri gaplarni gapirib qo'yish kerak, o'sha o'zlariga odamlarni jalb qilishlik uchun. Lekin asl saviya, asl maqsad, tagidagi, tag zamirdagi maqsad, g'oya islomga zid bo'lgan g'oya, musulmonlarga, musulmon xalqlariga zarar yetkazish uchun tashkillashtirilgan informatik tashkilot. Buni yaxshi bilib qo'yish kerak. Meni sahifamda so'kinmanglar birodarlar. Monika Alvarez aytibdilar, domla iltimos shaxsiyatlarini fosh qildingiz, lekin iltimos g'ibatga o'tib ketmang debdilar. G'ibat yo'q odamni gapirish bo'ladi. Bular ko'rib turibdi hammasi. Va yetkazishadi aniq. Men muxotob sig'ada gapiryapman hammasiga. G'ibat emas. G'ibat u musulmonlarga zarar berayotgan musulmonlarning ichidagi bu rak kasali o'simtasi bo'lgan odamlarni fosh qilyapman, aytyapman. Bularni aytishimiz kerak. Qolganlar ularga murosa sifatida ba'zi yengillik, yumshoqlikni gapirishayotgan bo'lsa, u mening pozitsiyam emas. Men uni yoqlamayman. Botilni botilligini aytishlikdan to'xtamaymiz. Bir marta dunyo hayotidamiz. Shu hayotda aytishimiz kerak bo'lgan gapni aytib olaylik, dunyodan o'tib ketganimizdan keyin bu gapni aytadigan boshqalar chiqadi. Monika Alvarez, yaxshi samimiy niyatda yozyapsiz deb gumon qilaman inshaalloh. Buni g'ibat saviyasida emasligiga qayta-qayta takrorlayapman. Bular hech qachon meni suhbatlarimni ignor qila olmaydi, ya'ni kuzatmaylik shuni. Qo'yinglar deya olmaydi. Bular hasaddan qovurg'alib, jizg'anak bo'lib o'tirishibdi. Qachon jonli efir qilarkin, bir eshitib, xato qidirib toparkimizda o'tirishibdi. Shunaqa toifa bular. Bular eshitib turganligini bilib gapiryapman bularga. Botil toifalar. Yana bittasi nima deyapti? Jonli efir qilganingga 15 sutka qamab qo'ydi musannifi deydi. Saviyani qarang. Men jonli efir qilib uni gapirganimga 15 sutka qamab qo'yganimish. Men davlat ekanman, butun boshli davlat meni qo'limda ekanda, bu tushunchani qarang. Qonunchilikni jonli efirga tobe qilib tushunar ekan. Hissaviyanga urib qo'yay deydigan odam yo'q. Xolid Sayfulloh degan birodamiz. Qora aka, hozir ham Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning avlodlari bor. Ular ham ahli bayt hisoblanishadimi? Albatta, payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning avlodlari ahli bayt hisoblanadi. Asosan Fatima onamizdan tarqalgan zurriyotlar shu Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning ahli baytlari hisoblanadi. Ahli baytga nisbatan hurmat, ehtiromda bo'lish ummatning burchi, zimmasidagi vazifalaridan hisoblanadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam alohida bunga ko'rsatma berganlar. Sahobalar ahli baytga juda ehtimom e'tiborli bo'lishgan. Shi'a toifasining
g'uluvi avvalo ahli baytga e'tibordan boshlangan. O'sha hadisdan kelib chiqib. Keyinchalik g'uluvga ketishib, qolganlarni so'kishni boshlashgan. O'sha boshlariga kelgan ahli baytning boshiga kelgan musibatlarga sabab qidirganligi uchun ular shia bo'lib ketdi. Fitrat eshitayotgan bo'lsangiz. O'sha ahli bayt payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning avlodlari Makka-i Mukarramadan surgun bo'lishib, Kufaga borib Imom Hasan, Imom Husaynlarning qatl qilinishligi, Zaynab onamizni qatl qilinishligi, bir qancha ahli baytga zulm bo'lishligi o'sha davrdagi atrofdagi siyosiy vaziyatlarga sabab bo'lgan. Fitrat, shialar xuddi siz bergan savolni bergan. Ahli baytni ko'chaga chiqibmish, naqangi mazlum bo'lib boshlariga kelgan tashvishga kim sababchi bo'lgan? Ha, falonchi sahobiy, pistonchi sahobalarning shu siyosiy o'yinlari shunga o'xshagan holat bo'lgan. Ani sahobani so'kishgan shialar. Shialar sahobalarni so'kishgan, haqorat qilishgan. Biz ahli sunna nima deymiz? Bo'lar ish bo'ldi deymiz. Boshga kelgan narsa qadari ilohiy, Allohning xohishi bilan bo'ldi. Sen aybdorsan, Muoviya aybdor, Ali aybdor demaymiz biz. Har birining o'zining ijtihodi bor edi. Bular dinga xiyonat qiladigan odamlar emas edi. Bular ijtihodda o'zlarini haqli deb bilishdi va ummatning boshiga bu ishlar keldi. Endi bo'ldi, esdan ha, biroz to'xtab qoldi. Biz ahli sunna bular ish bo'lganligiga, Allohning qadari bilan bugungi kunlarga yetib kelganligimizga iymon keltirishimiz, bir-birimizni ayblamasligimiz kerakligini tushuntirishimiz kerak. Ahli sunnaning aqidasi shu. Shiyalar edi, falonchi sababli, pistonchi sababli bu ahvolga keldik deyishlik. Demak, ahli bayt hozir ham bor, ular ham ahli baytligini e'tirof qilsa, ya'ni zakot yeyish olmaydi. Ummat ularga zakotdan tashqari ularni dunyoda muhtoj bo'lib qolmasligi uchun tashvish qilish kerak, ularga moliyaviy iqtisodiy yordam berib turish kerak. O'sha yordamlar uzilib, baytul moldan ularga xumus shunga o'xshagan narsalar ajratilmay qo'yganligi uchun ba'zi ulamolar, keyin oxirgi mutaaxir ulamolar fatvo bergan, ahli baytga ham zakot bersa bo'ladi. Qiyinchilik holda turgan bo'lsa deyishgan. Fitrat ketdi, endi men qadariymanmi deyaptilar. Men qoramanmi deganki Atello'da, o'shandan bo'ldi. Siz Atello'siz, Atello. Sizni qadariyligingizni qattan bilaman, berayotgan savolingiz aqidada zid bo'lgan, botil bo'lgan savol. O'shani aytayapman men. Agar shunga e'tiqodda davom etsangiz, botil aqidada bo'lasiz. E'tiqodingizni to'g'rilasangiz, sizni kim qadariy deyapti? Qadariymanmi menmush? Qoramanmi men deganday bo'ldingiz mana Atello'ga o'xshab. Xo'p, Zubayr Abu Abdulloh birodarimiz, "Al-jihadu baqin ila yawmil qiyamah." Jihad to qiyomatgacha boqidir. To'g'ri, bu Imom Muslimda Jobir ibn Samura radhiyallohu anhu dan qilingan rivoyatda kelgan Nabiy sallallohu alayhi vasallam jihodning boqiyligi to'g'risida alohida ta'kidlaganlar, lekin o'sha jihod qaysi jihod
ekanligi to'g'risida ulamolarning tahqiqi bor. Qaysi jihat? Zubayr Abu Abdulloh. Qilichli jihatmi? Yoki alladina jahadu fina lanahdiyannahum subulana oyatidagi jahadu mi? Yoki fala tuti'il kafirina va jahidhum bihi jihadan kabirodagi jihadan kabiromi? رجعنا من الجهاد الأكبر إلى من الجهاد الأصغر إلى الجهاد الأكبر ما إمام تبراني نين حديث بو موجم الكبير ده كيغان بو حديث ما قيس جهاد زبير أبو عبد الله سيز قرالي جهاد نايت يبسيز قرالي جهاد اوچون وأعدوهم ما استطعتم من قوة آياتي عمل قلش كيريك ميو ما Hozir qaysi birimizning qaysi musulmon jamiyatining qo'lida F-16 bor? Kimda bor dron? Zubayr Abu Abdulloh, qaysi musulmon davlatida shu ishni qila olasiz? Talab jihodini aytilyaptimi? Jihod boqiyligida mudofa jihodini aytilyaptimi? Mudofa jihodi to'g'risida bo'lsa, gap bo'lishi mumkin emas. Barcha musulmon mamlakatlarining mudofa kuchlari bor, qiyomatga qadar bo'ladi. Qaysinga dalolat qiladi? Ko'ryapsizmi, bitta hadisni, bitta matnni, bitta tushunchani olib faqat o'zingizga ishlatmoqchisiz. Zubayr Abu Abdulloh. Jihodning qaysi turi davom etadi? Doimiy degan tushunchaga savol bersa, hozir javob berib gaplashib, men bilan yoki shu joyda ilmiy bahs, madaniy suhbat qila olasizmi? Haqoratni bilasiz, haqorat qilaverasiz, so'kinaverasiz, qo'lingizdan kelgancha tuhmat qilaverasiz. Lekin oddiy bitta gap, jihod boqiyligi to'g'risida qancha dalilga egasiz? Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda atu'minuna bi ba'dil kitobi va takfuruna bi ba'd degan. Kitobning ba'zisiga iymon keltirib, ba'zisiga kofir bo'lasizlarmi degan. Jihod kalimasini olib, faqatgina qurolgagina dalolat qiladi bu. Bu boqiy deyish Qur'oni Karimga, hadis shariflardagi bir qancha ma'lumotlarga inkor qilishga to'g'ri kelib qolyapti. Ularni rad qilyapsiz. Jihodning bir qancha turlari, bir qancha maydondagi mujohid harakatlarini inkor qilyapsiz. Zubayr Abu Abdulloh birodarim. Fala tuti'il kafirina va jahidhum bihi jihadan kabira. Shu oyat Makkada nozil bo'lgan. Makkada Qur'oni Karimda jihodni eng katta jihodlardan biri ekanligidagi yagona oyat shu. Bihi zamir Qur'onga qaytadi. Bil Qur'an, Qur'on bilan eng katta jihodni qiling kofirlarga qarshi. Qur'on bilan urasizmi boshiga qarab, mushaf bilan. Ilmiy bahs, hozir jihod qilmayapmizmi biz? Biz hozir musulmonlarga muxolif bo'lgan jamiyatlarning siyosiy o'yinlarini musulmonlarga aytib beryapmiz. Jihod emasmi bu? Davom etmayaptimi jihod? الذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا مكه oyatlaridan Makkada jihod farz bo'lmagan edi, ya'ni qitoli ko'rinishi farz bo'lmagan edi. Bugun Birlashgan Millatlar tashkiloti bor, butun dunyo musulmonlari o'rtasida kelishuv aqdnomalar bor. Muohidlik bor. Diplomatik aloqalar bor, elchixonalar bor. Kelishuv bo'lgan musulmon bilan kofir o'rtasidagi musulmonlarning kelishuvini buzishga nima haqingiz bor? Qitoli jihod farz deb. Zubayr Abu Abdulloh, bu xiyonat emasmi? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam muohidni o'ldirgan mandan emas dedilar. Sahih hadis. Ko'ryapsizmi mavzuni naqadar kengligini? Yana ko'ryapsizmi siz mavzuni naqadar tor tushunishingizni? Yana ko'ryapsizmi siz naqadar qurbonlikda ekanligingizni? Yana sezyapsizmi sizni qutqarish uchun o'tirganimizni? Tavba qiling, nima qilasiz? Bilmagan mavzuingizda tor doiraga o'tirib olib, al-jihad baqni ila yawmil qiyama deb qurol ko'tarishlikka nima haqingiz bor? Butun islom ummatining nomidan gapirishga nima haqingiz bor sizni? Kimsiz siz? Zubayr Abu Abdulloh masligingiz aniq.
Rasm yo'q, surat yo'q, kimligingiz ma'lum emas. Bizga kerak emas kimligingiz. Lekin islomning jihod to'g'risidagi mavzulariga o'tirib suhbatlashadigan bo'lsangiz, bir soat o'tirib gaplashsak, ikkita dalil keltirib, uni vajhud dalilini keltirib bera olmaysiz. Tajribada ko'rib turibmiz. Shuning uchun, birodarim, shoshilmang. Dunyo va oxirat uchun manfaatli bo'lgan ilmni oling. Jihod qiyomatgacha boqiy ekanligida qaysi jihod ko'zda tutilganligini aniqlashtiring. Siz qurol ko'tarib Suriyada, Iroqda yurgan bo'lsangiz, yo o'shalarni qo'llayotgan bo'lsangiz, adashib bog'iylar safida yurib qolganligingizni ogohlantiryapmiz, ehtiyot bo'ling. Musulmonni musulmonga nisbatan urushi hech qachon jihod deb nomlanmaydi, hech qachon. Iroqda qancha la ilaha illalloh kalimasini aytgan odamlarni o'ldirishdi. Jihod deyishdi shuni. Buning orqasida takfir yotadi. Musulmonlarni kofir deb olib, orqasidan keyin jihod davom etadi deb faqat musulmonlarni qirishdi. Qachon Izroilga hujum qilasizlar desa, ular ham musulmon bo'lsa keyin deyishdi. Jihod boqiy emish. Ha, bu biz bilamiz, qatta qaysi hadisda kelganligigacha bilamiz. Kim rivoyat qilganligigacha bilamiz uni. Jabir ibn Samuradan Imom Muslimda rivoyat bor. To'g'ri. Lekin u qaysi jihod? Buni aniqlashtirib, keyin bu mavzularga kirishing. Din sizga o'yin emas, o'yinchoq emas. O'tirib olib choyxonada bir-biringizga askiya aytib turib, bir gapdan qoldiraman deyish emas. Kuchingiz yetsa, imkoniyatingiz bo'lsa, saviyangiz yetsa, keling o'tirib gaplashing. E'tiqodingizni, aqidangizni, amalingizni to'g'rilang. Siz uchun foydali. Musulmonlar uchun ham foydali, sizni oilangiz uchun ham foydali, o'zingiz uchun ham foydali. Hozir faqat va faqat zarar, mikrob, virus tarqatib o'tiribsizlar sizlar. Umuman musulmonlarga foydalar tegmayapti. Birodarlar, oxirgi savolni o'qiymiz. 2 soatga yaqinlashib qoldi suhbatimiz. Hop. Oxirgi savol desek chiqmayapti. Shaha Xatamov degan birodarimiz savol beryaptilar. Necha xil jihod bor domla debdilar. Jihodni Qur'oni Karim, hadisi shariflarda bir necha turlari kelgan. Mana yuqorida aytganimiz fala tuti'il kafirina va jahidhum bihi jihadan kabiroda, jihadan kabiro bilan katta jihod ta'rifi kelyapti. Ulug' jihod, buyuk jihod. Bu bitta ta'rifi. Imom Tabaroniyni avsotlarida kelgan hadis Roja'na minal jihadil akbari ilal jihad Roja'na minal jihadil asghari ilal jihadil akbar deganlar. Madinaga qaytib kelayotganlarida. Biz
jihodi asg'ordan, kichkina jihoddan katta jihodga qaytib kelyapmiz deganlar. Kichkina jihod demak, qurolli jangni kichkina jihod deganlar, nomlaganlar. Bu ham bitta ta'rifi hadisda kelyapti. Yoki qiyin jihod deb ta'riflangan hadis bor. U qiyin jihod nima deb so'rashganlarida mujahadatu hawahu deganlar. O'zining nafsi bilan bo'lgan jihod deganlar. Yoki jihadul qalb deganlar. Qalbi bilan bo'ladigan jihod. Ruhiy tarbiya, o'zini odobi, axloqi bo'yicha, o'zini isloq qilish bo'yicha bo'lgan jihod. Bular jihodning turlari to'g'risidagi lug'aviy istilohda kelgan istilohlar. Endi jihodni fi sabilillah kalimasi bilan kelsa, qital suratiga o'tishligi ham bor. Qital qurol bilan jang qilishlik, u ham jihodga kiradi. Buni ham bir qancha turlari bor. Ommaviy farz-i ayn bo'ladigan jihod turlari bor. Farz-i kifoya bo'lgan jihod turlari bor. Ta'rifi nima? E'loyi kalimatulloh uchun Allohning kalimasini oliy qilishlik uchun, Allohning roziligini joriy qilishlik uchun barcha imkoniyatlarini eng mubolag'ali shaklda maqsadga yo'naltirishligiga jihod deyiladi. Qurolli vaziyat ham shu. Asli farzi kifoya. Masalan, harbiy quvvat, askariy quvvat chegaralarni himoya qila oladigan kuchga ega bo'lsa, ularningdan boshqalarning zimmasidan qurolli jihod g'oyasi soqit bo'ladi. Agar dushman bostirib keladigan bo'lsa, dushmanga askariy quvvatni kuchi yetmasa, safarbarlik bo'ladi. Unda hammaga farz bo'ladi. Ya'ni qurol ko'tara oladigan har bir erkakka farz bo'ladi. Ayollarga jihod farz emas. Oysha onamizdan rivoyat bor. Nabiy sallallohu alayhi vasallamdan so'radim deganlar Oysha onamiz. Bizga ham jihod bormi deganlarida Nabiy alayhi salam na'am deganlar. Sizlarga ham jihod bor deganlar. Lekin bila qital deganlar. Urushsiz, jangsiz jihod. U nima? Haj bilan umra deganlar. Ayollarning jihodi haj va umra. Ibn Umardan rivoyat bor, yosh bolaliklarida 7-8 yoshlarida Rasulullohdan so'radim men. Buxoriyda rivoyat, jihod uchun, jang uchun, qurolli kuchga qo'shilish uchun ruxsat so'raganda Rasululloh ruxsat bermaganlar. Nimaga? Zaiflik jihodda zarar beradi. Zaif bo'lgan uchun ruxsat bermaganlar. Yana bir odam jihodga borish uchun Rasulullohdan izn so'raganda onang, ota-onang haymi, tirikmi deganlar. Ahayyun validak deganlarda na'am degan. Fafihima fajahid deganlar. Ularni haqida jihod qildi. Ruxsat bermaganlar. Jihodni bu ruxsat berish qurolli jangga ruxsat ma'nosida otaning, onaning izni ham shart. Bu safarbarlik jihodidir. Jihodni qurolli kuchlar zimmasidagi jihod ikki turli. Hali yuqorida aytganimizdek safarbarlik, ya'ni talab jihodi bir yilda bir marta bo'lsa-da musulmonlar butun dunyo bo'ylab islom yetib bormagan mamlakatlarga jihod qilish kerak. U jihod faqat qurolli emas, aslim taslam bilan bo'ladi. Islomga kelinglar, musulmon bo'linglar, salomat bo'lasizlar. Hukm o'zingizlarda, joy o'zingizlarda qoladi, pulinglar, zakotinglar o'zingizlarda qoladi, faqat islom bilan yashaysizlar degan taklif. Bu talab. Buni nimaga ulamolar hozir to'xtagan deydi? Talab jihodi to'xtagan, chunki hozir butun dunyo jamiyatlari, hamjamiyatlari kelishgan, o'zaro shartnomalar tuzilgan, diplomatik aloqalar o'rtaga qo'yilgan. Musulmon peshvolari shartnoma tutsa, fardiy jamoalar o'zlari chiqib olib, bu shartnomalar bizga bog'lamaydi, bu shartnomalarga bizning aloqamiz yo'q deb jang qilishligi bog'iylik hisoblanadi. Bunaqa narsa yo'q. Butun dunyoga islom yetib borib bo'ldi. Musulmonchilikni qabul qilgani qildi, qabul qilmagani kelishib yashayapti. Ahdnomalar bor, shartnomalar bor. Mudofaa jihodi, ommaviy mudofaa jihodi bor, yakka tartibdagi mudofaa jihodi bor. Ommaviy mamlakatlarda, musulmon yurtlarida o'sha harbiy kuchlar mamlakatni himoya qilishlik uchun safarbar qilinadi. Har bir yosh masalan borib harbiy tayyorgarlikdan o'tib mamlakatni himoyasi uchun mudofaa uchun turadi. Yakka tartibdagi odamlarga nima farz? Uyingizga o'g'ri bostirib kelsa, o'g'ri hujum qilyapti, uyingizdan mol-mulkni o'g'irlab olib chiqib ketmoqchi. Shunda
من قتل دون ماله فهو شهید مجاهد شو مال انگیزن خمایسی اچون جان انگیزن فدا قلسنگیز شهید بولاسیز سیزی زمین انگیزگی تشویده کم مدر کتو اتر میسیز آیلانی خمایه قلیش ظالمدن اغردن باسقنچدن خمایه قلیش جهاد بو مدافع جهاد دائمی سولت ده دوام ایتاده جهاد دورسته بر کترا کورساتو هم قلیبمز دعا قطوریلر الله تعالی نصیب قلسه ایکلالگم چقب قلر حق سبحانه و تعالی بگونگو صحبتمزنه برچلرمز اچون منفعتلی قلسن مسلمان جمعیتلرانه زیرک قوتلی نصرتگه مناسب جمعیتلر بولشن خدای تعالی اوزه نصیب قلسن برچلرمزنه قلبلرمزنه توخید کلیمه سده جملسن اسلامنین دوستلریگه دوست بولشمزنه اسلامنین دشمنلرنین قرشسده تیک تورشمزنه الله تعالی اوزه بزلرگه نصیب قلسن دشمنلرمزنین جماعلرانه برلشترمسن اولرنین خیله و مکر و rejalarini barbod qilsin, qalblarini ixtilofli qilib qo'yib, saflarini tarqoq qilsin, musulmonlarga qarshi ularga hech qachon imkoniyat bermasin. Haq subhanahu va taoloning roziligi yo'lida dunyo yo oxiratimizda Xudoy taolo o'zi bizlarni valiyimiz va kifoya qiluvchi, nusrat beruvchi zot bo'lib qolishligini Xudoy taolodan so'raymiz. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk ونتوب إليك وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته